Nimaniki? NASA. O, juda oson keldi. Nimaniki bu? Ani kanalniki. National Geography mi? Ha, yaxshi, yaxshi. Nimaniki bu? Telefon kompaniya. Nokia'larni paytida rosa mashhur bo'lgan. Sims. Boshi S buniki ham. Sony. Davomi ham bor. Sony Entertainment. Nima? Sony Ericsson mashina. Lada. Voy, juda oson qilib qo'yman. Man qilmayman, siz oson qiling. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Pinterest. Ha, yo'q. E. Ku. Harf tomonlama, lekin juda zo'r anaqa qilgan lekin. PowerPoint. Yo'q, P emas bu, B ku, B turibdi-ku. Naushnik ishlab chiqaradigan kompaniya. BQ. Bein Sports. U telekanal u. Begin. Beginner. Sani ingliz tili darajangmi? Beats-ku. Mastercard. Voy, bu ham juda oson keldi. Hozir o'yiningiz ham bitdiki. Yo'q, san ham foydalanasan bundan. Adobe. Chempionsan agar shuni bilsang. Har safar kompyuter yoqasan-ku, shuni logotip shunda chiqib keladi sanda. Windows. Yo'q, Windows kimdan bo'lmaydi. Animi bir tonna yozuvli. Ha, chiqib ko'radi, o'shaniki. Hard. Yetadi bugunga, hardmishdi.